Zakirova, qo'lingni to'g'ri qilib o'tir. Nimaga shu ustoz sanga yopishib olgan? Sani kelin qilmoqchi bo'lgan o'qituvching. Mana shu qizga sani uylantirmoqchiman. Qo'ying, oyi, o'zi tanimagan qizingizga mani uylantirmoqchimisiz? Ye, o'quvchim 2 yildan keyin maktab bitiradi. Зато o'zim контроль ga olganman, yeb qo'ymaysan. Hamma o'g'il bola, qiz bola o'tirasan. San bu bilan o'tirasan, san Ravshan bilan o'tirasan. Zakirova, san o'zing o'tirasan. Zakirova nima qilib ketdi? Norin. Ha, yaxshi, tishlari ham yaxshilab o'rgatgan o'qituvchisi. Zakirovaga 3 qo'yib yuborasiz tozi. To'rga tortadi-ku. Hozir unga yaxshi baho qo'yadigan bo'lsangiz, o'qishga qiziqib qoladi. Institutga kiraman deydi. Menga unaqa qiz kerak emas. Men o'zim kelin qilmoqchiman. Ana fizikadan ham 3 qo'ydirib kelyapman. Qo'yib yuboribsizchi. Zakirova, doskaga chiqing. O'zbekiston madaniyati juda ham qadimiy tarixga borib taqaladi. Qadriyatlarimiz Boshini necha ming yuvdirarkan asrlar yaxshi. oldindan. Bu mani o'g'lim Iskender Buildingsda yangi mezbon loyihasidan uy olgan. Aytmoqchi bo'lganim, kimni kelin qilsam alohida chiqarib yuboraman de, Zakirova. Zakirova, san qolasan. Voy, ustozim, ayb ish qildim. Hamma bola ketib olsin, keyin ketaverasan. O'g'lim rashk qiladi. Zebo, Zebo, maktabimizgacha sovchilar kelishibdi. Sani sinfingni so'rashyapti. Yo'q, ha, yuringchi. Mana qiz qanaqa? Juda yaxshi oiladan, to'g'ri tanlov. Bunisichi? Bu ham rosa odobli, aqlli qiz. Bunisichi? Yo'q, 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 buni kelin qilmanglar. Tishini yuvmasdan keladi. Maktabdagi hamma bolalar bilan gaplashib tashlagan. Qo'rovul aka ham qolmaganlar. O'zi Damas taqatmaydi. Hamma damaschilar bilan gaplashgan. Umuman buni kelin qilmanglar. Astag'firulloh. Kim shu qizni kelin qilar ekan, a? Hattoki tishini ham yuvmas ekan bu. Voy, nima hamma mani yomonlab ketyapti? Endi mani kim kelin qiladi? Xafa bo'lma, qizim, men seni kelin qilaman. Rostdan kelin qilasizmi? Men kelin qilmasam, seni hech kim kelin qilmaydi, bilib qo'y. Chimildiqdan mo'ralama.